Mana shu meni bemalol mana ko'tarib turibdi. Ko'radigan bo'lsangiz, oyoq bu yerda va tepada. Bitta ikkita o'qda mana shu holatda ko'tarishlik. Assalomu alaykum Sardor Uskan, hurmatli tomoshabinlar. Sizlar bilan men Islom Sardor. Bugun biz Farg'ona viloyati Rishtonga keldik va bu yerda sizlarga endi zinalarga perela qilish necha pulga tushyapti va bunday xizmatlar sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, endi mana akamizda o'zlari Rossiyada ekanlar. Shohxonasidan zakaz qilibdilar. Hozir bu yerga zinaga uyda ikki etajli cherdakli qilganlar va mana bu yerda hop zinaga ichkariga qilibdilar. Juda chiroyli. Mana ishni o'zlaring ko'radigan bo'lsalar, Sardorbek ukamizlar ismlari ham ismlariga mos. Mana shuni mana o'z Sardorlar o'zi qaynoqqon bo'ladi-da. Mashinada qilibdilar va shu tariqa endi bular necha pul bo'lyapti? Vodiy bo'yicha necha kun davomiyligida qilish mumkin va qanchadan bo'ladi? Pagona metrligi bo'ladimi, qanday bo'ladi? Ular haqida batafsil gaplashamiz. Va siz vohadan bo'lasizmi, farqi yo'q, vodiydanmi? Masofasiga qarab turib narxlar o'zgarishi mumkin deyishyapti. Hozir bular haqida to'liq ma'lumotni olasizlar va xizmatlarini o'zlaring ko'rib turib bitta baho berasizlar. Bo'lmasa ketdik, u yog'ini batafsil adash bilan birgalikda gaplashamiz. Mana bunda zinalarimizda har xil variantlari bor. Misol uchun mana buni naqshsiz to'g'ri varianti bor, oynakli varianti bor, mana shunday naqshli variantlari ham bor. Bularda hozir bizga qanchadan bo'ladi ular haqida to'lig'icha adash salom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Ismlari Sardor, o'zlari Andijondan bo'lalar. O'zingiz haqingizda biroz gapirib bersangiz. Assalomu alaykum. Sardor Rus kanali obunachilari. Biz shu Andijondan kelib mana Rishtonda chiroyli ishlarimizni qo'ldan kelgancha bitirib berdik. Juda ham zo'r. Ishingiz menga yoqdi. Mana ko'rib turib. Uyda egalari nima deysiz aka? Ilhom. Zo'rmi? Yashang. Mana o'g'lingiz ham internetdan ko'rib mana shunday zakazlarni berishgan va sizlarga mana takliflarni berib qolamiz. Hozir adash bularni avval qandaqalari bo'ladi va eng kamida qancha zakaz olishlaring mumkin? Qayerlarda bo'lish kerak xizmatlar? Shular haqida gapirib bersangiz. Xo'p, bu fasonlarimiz metrga qarab kelishib olinaveradi. Endi joyi vodiy bo'ylab bir xil narx. Namangan bo'lsin, farqi yo'q, a? Farqi yo'q. Agar masofa o'zgargani hisobiga voha tomonlarga chiqadigan bo'lsak, voha tomonlar ozgina metriga qo'shiladi. Endi u kelishuv asosida bo'ladi. Ko'p qo'shilmaydi bunaqanga? Yo'q, unchalik ko'p qo'shilmaydi. Unchalik ko'p qo'shilmaydi. Rasxodlarimizga qo'shiladi-da endi. Vaqt baribir vaqtni razinstasi bo'ladi. Albatta, vreme dengi hamma joyda. Xo'p, demak, bu fasonimiz mana shu naqshinkor deyiladi, to'g'rimi? Xo'p, i mana abishni bor, misol uchun ko'pchilik biladi, oshxonalarga qo'yiladi, abishni teriladi-ku. I oynakli varianti bor. Xo'p, bu fasonimiz endi shu iltiroq gulli balasina, bitta katta gul, bitta balasina fason deyiladi. Fasonlarimiz o'zi palasalik ko'plab tashkilotlarga, jildomlarga ko'p qavatli uylarimizga qilamiz. Ular eng arzon fasonlarimiz hisoblanadi. Yevro fason deb qo'yamiz. Ulardan ham bor, to'g'rimi siz? Ulardan ham bor. Ular necha puldan boshlanadi va oynakliklar bular necha puldan bo'ladi? Eng arzon fasonlarimiz 250 mingdan boshlanyapti. Ramazon oyi ichi 240 mingdan qilib beramiz ularimiz. Ana metriga ular. Metriga. Metriga. Uni ichida tumba kirami kirmaydimi? Xo'p, tumba отдельный. Bularimiz отдельный hisoblanadi, chunki отдельный material olib yasaladi bu narsalarimiz. Qalingina ancha. Keyin aytib o'tish kerak, bu tumbalarimizni endi ko'pchilik arzonroq ko'rgan bo'lishi mumkin. Stenkasiga ham bog'liq, kilosi har xil bo'ladi. Ko'tarib ko'rishini tavsiya beramiz. Kachistvasida ham farqi bo'ladi. Kachistvasida deng. Xo'p, shunda necha puldan boshlanyapti? Xo'p, bu fasonlarimiz Ilhomjon tog'amizniki metri 560 mingdan o'rnatib berdik 36 metr joyiga. Tumbasichi? Tumbamiz 12 ta tumba ishlatdik. Tumbamizni donasi 480 mingdan. 480 mingdan. Hozir tumba ishlatilmagan, o'ziniligisidan foydalanilgan joyni ko'rsatamiz. Adash bu yoqqa ham kiraylik bitta. Mana manolar buni o'zini hisobida ketadi, manolar. Buning ichini ham ko'rishingiz mumkin. Ha, bu fason 400 ning ichidagi shu 560 ming narx aytdim-ku. Ha. Shuning ichidagi stoykasi. Agar kimlardir buni xohlamaydi, bu отдельный narx
bu özün stokasini mana tepada ko'rishingiz mumkin. Sharlar bilan bezatib, chiroyli qilib özün stokasidan ham shu 560 mingdan ajjalni naqdda stoyka qo'ydirmasa, shundan ham chiroyli qilib chiqarib beramiz. Aha. Yosh kattalarni o'ylanib, mana shunday mana chiqish uchun udobni qilinibdi. Bular mana shu tizlatib qo'ysam bor-ku, shunaqangi mustahkam bo'ladi, bor-ku. Mana bu yerda mana ikki tomonlama ushlab chiqib ketish uchun moslangan. Tom ikkinchi etaj qilingan, o'zlari Rossiyada ekanlar. Juda chiroyli proyekt qildilar. Ertaga farzandlariga ham boshqaga ham bemalol bolalar xonasi bo'lib qoladi mana shu. Mana bu yerda ikkinchi etajni so'raganlar uchun hech qanaqa beton yo'q. Yog'ochli ko'pchilik laminat poligon o'rnatib bera olasizlarmi deydi. Mana mustahkamligini o'zingizlar ko'r baho berasizlar. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib o'rnatib berdik. Ana. Xo'p, bularimiz demak eng arzoni mana yevro deganimiz nech puldan boshlandi va oynaklarimiz nech pulgacha chiqyapti? Xo'p, bularda eng arzoni 240 mingdan tortib to 1 milliongacha. 1 milliongacha bu. Oynaklarimiz farqlari qanchadan bo'ladi? Oynaklarimiz aka 700 mingdan boshlanadi oq oynalar. Yodvi, masalan, siniy oynalar, qora baklajonli oynalarda anaqasi ozgina kvadratiga farq bor, shuning uchun 150 minggacha qilinadi. Kalyonniki. Kalyonni bo'ladi. Yorilganda ham mashinaning oynasiga o'xshab, ertaga qo'lni kesmaydi. Deylik, nimadir bo'lib sinib ketib qolgan taqdirda ham endi bo'lishi mumkin. Insonga zarar yetmaydi. Zarar yetmaydi. Shuning uchun aykamizlarda ham mana shu aka bor-ku, gap yo'q, ko'ra turgan bo'lsangiz, uyda stiklovatalar qildirib, mana chiroyli qilib o'zlariga sharoit qilyapti ekanlar. Malades, sababi ertagiga bayga misolchi isitish tizimini qilgan taqdirdangiz ham bunaqangi chiroyli sharoit va undan tashqari uylarda ham issiq bo'ladi. Mana qaranglar. Va bu yerda endi kelasiz u yoqqa qarab, tepaga qarab ham chiqib ketilgan. Mana bu yer bo'lgan, bu yer va bu yer. Mana shu yerda hozir obshi nech metr bo'ldi? Obshi 30 metrdan oshiqroq bo'ldi. 30 metrdan oshiq bo'ldi. Demak, mana shu ishlariga tepaga yurib ham chiqib ko'rsating. Bukulish xizmatlari ham bonus bo'lib ichiga kirib ketdi. Kirib ketdi. Aslida ular alohida narx bo'ladi. Aslida alohida narx bo'ladi. Aha, bu yoqda endi arzonroq qilib berildi. Demak, aloqaga chiqadigan bo'lsalaring, oynakli desalaring, oynakli, yevro desalaring, yevro. Xohlasalaring, mana bunda naqshinkor. Hightech stillarimiz ham bor. Xohlagan turdagi. Bizda rasmlari bor-a? Rasmlari bor, men sizga qo'yib ketsak bo'ladi. Bundan boshqa qolgan ishlari ham bor. Aloqaga chiqadigan bo'lsangiz, hozir rasmlarni qo'yib o'tib ketamiz. Bemalol ko'rib, siz zakaz qilishingiz mumkin bo'ladi. Ishonchli, mana bemalol aloqaga chiqib olasiz. Biror gapingiz, so'zingiz bo'lsa, aytishingiz mumkin. Keyin bitta narsani aytib o'tish kerak. Mana bu mo'ylov gullari, 51 tepasidagi sharlari, ular hammasi 560 mingning ichida. Ichida bo'ladi. Biz arzonroq aytib misol uchun 490 ming deb aytib, keyin bunisa 50 ming adjenli, shari 50 ming adjenli deb qo'shib o'tirmaymiz. Shu metrni bitta aytamizda, kelib turib bitgandan keyin yoqsa pul to'lashaveradi. Ha, yoqmasa pul to'lashmaydi. Yoqmasa yo'q, chiqarib ketaveramiz. Xudo xolisi yoqadi. Chunki mana egalarining o'zlariga ham yoqqan va haqiqatan ishlari juda ham chiroyli. O'zlaring ham ko'rdilaring, mana baho berasizlar va shunaqa xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerga aloqaga chiqarasizlar.